Assalomu alaykum. Boyagi videomizda qolganini bu yerda davom qildiramiz. Xudo xohlasa, граница ga kirib chiqdik. Hozir 1,5 sutka bo'ldi. Kirib chiqib, ovqatni yeb, yana Moskva tarafga ketyapmiz. Xudo xohlasa. Keling, hozir klientlar hech kim bilmaydi. Qanday borib kelib turibdi klientlar. Toza deb yuboraman. Shunday so'rayman. Qanday borib keldi? Necha so'm расход bo'ldi? Necha pulga borib keldi? Hammasini реальный shu videoda davomida ko'rib qolasizlar. Kim yangi bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yib, like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar. Xudo xohlasa. Bular mana shopirlar mana. Kelaver. Temur aka, shopirlar, yaxshimisiz aka? Qalaysiz? Yaxshimisiz? Siz klientingizmi? Ha. Qalay borib kelyapsiz aka? Zo'rmi? Yaxshi borib kelasizmi? Yaxshi, rahmat. Dokumentlaringiz qanaqa edi? Dokumentlar yaxshi, чётко. Hammasi joyidami? Aytilgan договор dan лишний summa nima bo'lgani yo'q, a? Yo'q, bo'lgani yo'q hozircha. Mayli aka, rahmat. Yana bu yana ketamiz hozir, bu yana hozir klientlar yana bu yerda ovqatlanib o'tiribdilar. Hozir shuni aytamiz. Ovqatlanib o'tiribdi. Bu o'zimni klientlarimda bu yerda o'tirganlar. Yaxshimisizlar? Yaqinlashdi. Qalaysizlar? Yine klientlarimiz da uyda o'tiribdi. Uka, yaxshimisizlar? Yaxshi borib kelyapsizlarmi? Man qara, ozroq video olib turibmizda, YouTube uchun, nelar uchunda. Qanday borib keldinglar? Moskvadan chiqdinglar sizlar? Moskvadan chiqdik. Dokumentlar qanday edi? Dokument yo'q. Весь mashina. Вообще hech narsa yo'q. Вообще hech narsa yo'q edi. Hech narsa yo'q edi. Hech narsa yo'q edi. Спокойно. Sizda ham registratsiya ham yo'q edi? Registratsiyalar просроченный, hammasi Hammasi. Sizda ham shunaqa? Menda ham shunaqa. Qayerdasiz? Surxondaryodan. Metro Teplisdan oldik, a? Hech nimangiz yo'q edi. Hech narsa. Aytilgan summadan лишний расход bo'ldimi, bo'lmadimi? Yo'q. Yo'q, bo'lmadi. Xudoga shukur, oyday borib keldim. Hammasi zo'rmi? Yana aka ukalar, bu o'zimni olib borib kelayotgan klientlarim boyagi narigi mashinada yurganlar. Hozir mayda yana bir ayol kishi bor edi, opa qayerdandir, Andijondanmi bilmayman. Ana shu yerdanda hozir ko'ramiz. Gapirtiramiz. Mashinada o'tiribdi, bilmaydi bu. Tasodifiy hech qanday aytgan yo'q. Shunday deb bu договорni ne bo'lib turgan yo'q bu yerda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? YouTube'ga video olib turibmiz. Videoga tushish xohlamaydi ekan. Dokumentingiz bormidi, yo'qmidi? Shuni aytib bering. Dokumentim yo'q edi. Dokumentingiz yo'qmidi? Hammasi normalmi? Yana shunday. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Like bosib, kommentariy yozib, kanalga obuna.